Bitta savolimga javob ber. Maqsad jangmi piyar? Kelajakda jang. O'sha yerda jarayonda aytdim. Kelajakda urushaman dedim. Kelajakda niyat qilaman aka dedim. Mana shunaqa deb to'g'risini aytdim. Kelajakda ha, Bobur Qurbonov bilan Shohasayna kan vaziyat qanaqa bu? Qo'y Bobur Mobir chiq, urushgan bo'lsa. Video boshlanishidan oldin sizlarga 1x ishonchli kompaniyani tavsiya qilmoqchiman. U yerda o'z sevgan sportchilaringizga pul tikib katta foyda qilishingiz mumkin. Kommentariyadagi omad silkasi orqali o'tib registratsiya qilayotganingizda Uzcombat promo kodini yozib qoldirsangiz, birinchi pul to'ldirganingizdan keyin bonus tarikasida 1,300,000 so'm beriladi. Dedim, mana shunaqa deb to'g'risini aytdim. Kelajakda ha, Bobur Qurbonov bilan Shohasayna kan vaziyat qanaqa bu? Qo'y Bobur Mobir chiq, urushgan bo'lsa. Bo'ldi. Bo'ldi. Bu sirkel.